Assalomu alaykum. Adabiyot ixlosmandlari, she'riyat shaydolari. Bugun sizlarga men 1972-yil 5-sinfda yozgan Onajonim degan ilk she'rimni o'qib beraman. Bu she'r onam orqali butun insoniyatga, yosh avlodga, ona bo'lib turgan onalarga, olam onalariga atalgan. Qalbim ezgi hurmatin she'rga soldim onajon, siz bergan mehr taftin tilga oldim onajon. Oq sutingiz hurmati ko'zimga bo'ldingiz nur, shodliklarim bir olam qalbimda faxr g'urur. Sizga jon jahonimni umrim bo'yi baxsh etgim, qutlug' poygardingizni sevib ko'zimga surtgim. Bir 2008-yil onam dunyodan qaytdilar. O vaqtlar men ancha qo'lim g'azal yozishga ravonlashib qolgan edi. So'ng onamni eslab qanilar g'azalimni yozdim. Oynaxon momo bolta qizi onam xotirasiga. Zor yig'lasam faryod urib, mehribonim qanilar, jismim unga payvast, jonajonim qanilar. Pug'om birla o'rtasida ardi samo koinot, holim uzra xabar olar jon jahonim qanilar. Hayot erdi sezmas erdim oltinga teng qadrini, endi qadri qimmat bo'lgan qadrdonim qanilar. Dur nasihat suhbatiga zarra quloq solmadim, maslahati tutiyo shirin zabonim qanilar. Yig'lasangda hech topmaysan ey bolakay ul zotni, yig'lasangda hech topmaysan ey nurmurod ul zotni, mushtiparim mehribonim onajonim qanilar. Ona o'rnini bosuvchi onadan keyin opa bo'lar ekan. Opam Jumagul opa tilidan onamga degan she'rimni yoshligimda yozgan edim. Buni ham o'qib beraman. Tay qilding onajon, sekin ushlab qo'limdan, ulg'ay turding bolam deb adashtirmay yo'limdan. Dilga solib mehringni, shirin so'zni o'rgatding, erta qilib sehringni kechalar so'zlab yotding. 7 yoshga yetkazib so'ng maktabga uzatding, yaxshi o'qi qizim deb o'qishimni kuzatding. Katta yo'lga kuzatib ko'zdan bir bor kechirding, amon bo'lgin qizim deb qaldirg'ochdek uchirding. Bahor fasli aynalib oqib o'tdi qancha sel, ortda qolib bolalik o'tib ketdi necha yil. Endi bo'lsa onajon, men ham ona bo'libman, onajonim qadringni ona bo'lib bilibman. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar.